A, bu safar yutqizgan bo'lsa, endigi safar yutar. Shunga ham shunchalikmi? Esim chiqazvardingiz? E sen qursan chirchiq. Axir adasi. Ha, jo'na. Siz bilan gaplashib oladigan ikki og'iz gapim bor edi. Qudangiz. Quda? Qudangdan o'rgildim. Qudang kapeka. Bildingmi? Qudangni otasi ham kapeka, chilimkash. Sen ham bir tiyin, onasi ham bir tiyin, hammasi bir tiyin. Chaq. Padaringga la'nat. Paxtakor, paxtakor. Shu boshimni devorga urib, majaqlab tashlayman. Adam mashinangizda katesa qildirib keling. Jo'na, jo'na, o'zimni katesam chiqib turibdi, bor. O'rtoqlarimni ham chaqirib keluvdim. Borchi, jo'na, jo'na, zumrasha. Yo, to'ppa tuzuv o'ynab turuvding. Ha? Oyog'ingga koptov tegishmay mana bizga uzat. Bu koptovni o'sha olib yorib tashlamaymizmi? Yutuq senda qolmaydimi?